Yana bir rivoyatda Oysha onamiz aytadilar, so'ngra undan Rasulullohni Alloh taolo bir farzand bilan islantirdi. Bizni esa farzand bilan islantirmadi. Ammo Moriya onamizni quvonchi, xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. 2 yilga yetib yetmasdan o'g'li Ibrohim vafot etdi. 2 yoshga yetmasdan vafot etdi. Chunki Alloh taolo Muhammad alayhisalomning o'g'illaridan birontasi tirik qolishini xohlamagan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum dedi Alloh taolo. Muhammad alayhisalom oiladagi bironta erkakning otasi emas. Birorta erkakning otasi emas, ya'ni o'g'il farzandlari qolmaydi. Alloh taolo o'zi bilgan hikmat uchun. Agar o'g'il farzand qolganida Muhammad alayhisalomdan bir faraz qiladi. Bu albatta ma'sum bo'lmasdi, begunoh bo'lmasdi. Undan xato gunoh sodir bo'lishi aniq edi. Shunda bu qilgan xatosi kimga nisbat qilinar edi? Muhammad alayhisalomga.